Har yili New Mexico shtati Santa Fe shahridagi xalqaro yarmarkada o'nlab o'zbekistonlik hunarmand va tadbirkorlar ishtirok etadi. Santa Fe'da an'anaviy yarmarka ko'rgazma o'z faoliyatini tugatgan kun Time jurnali 2022-yilda sayohat qilish uchun tavsiya etiladigan 50 nodir manzillar ro'yxatini e'lon qildi. Unga O'zbekiston ham kiritilgan. 18. Xalqaro hunarmandlar yarmarkasi 6-10 iyul kunlari bo'lib o'tdi. 48 mamlakatdan 164 hunarmand qatnashdi. O'zbekistonlik usta kosiblar va boshqa hunarmandlar 2004-yildan buyon o'tadigan yarmarkaning faol ishtirokchilari. Bu yil yuzlab xohlovchilar orasidan tashkilotchilar 14 o'zbekistonlik xalq amaliy san'ati namoyandalari va tadbirkorlarni tanlab olishgan. O'zbekistonlik hunarmandlar delegatsiyasi rahbari Suhrobjon Bobokalonov Buxoro viloyat turizm va madaniy meros bosh boshqarmasi boshlig'i. Respublika Time jurnali tomonidan nodir manzil deya tan olinganidan xursand. Keyin bu birinchi marta demak O'zbekiston bunaqa ro'yxatlarda tushmayapti, chunki oxirgi mana shu 6-7 yilni oladigan bo'lsak, har yil mana shu reytinglarda O'zbekiston bor. Masalan, dunyoni 5-chi eng xavfsiz mamlakati, dunyoni nechinchidir eng arzon demak sayohat qiladigan joylar safiga kiritilganligi. Demak, bir nechta reytinglarga O'zbekiston top 10-talikka kirib kelyapti. Eng agar ko'rsatkich agar yomon bo'ladigan bo'lsa, bu top 20-talikka kiradi. O'sha uchun endi avvalambor bizga o'sha turizmga berilayotgan e'tibor, xalqimizning mehmondo'stligi, xalqimizda o'sha oilalarda demak tarbiyaning o'rni va o'sha kelgan sayohni xursand qilib yuborishi, bizni oshxonamizni bo'yligi, tariximizni bo'yligi, mana shular men o'ylayman turistni bugun asosiy jalb qiladigan elementlar va mana shu uchun ham O'zbekiston demak faqat ro'yxatlarda gavdalanadi. Yarmarkaning doimiy ishtirokchisi Azizbek Murtazayev Marg'ilon adras va atlas matolari ustasi hamda O'zbekiston hunarmand uyushmasi raisi muovini. Juda ham xursand bo'ldim, chunki bu nihoyat darajada katta ta'sir qiladi. Sababi bu mana tushunuvchim bo'yicha amerikaliklar aynan mana shu ommaviy axborot vositalarini juda ham kuzatishadi va ayniqsa Times gazetasi juda ham mashhur. Va bu gazetada O'zbekistonni eng borishga arzigulik mamlakatlar qatoridaligi ularga juda hakikatda ta'sir qiladi. Bitta misolini aytishim mumkin, CNN xuddi shunday ma'lumotni 2018-yilda berganda shu turistik oqim ancha oshgan. Lekin bunga aynan mana shu pandemiya sabab to'xtab qoldi, lekin mana shu hozir Times gazetasida buni chiqqani pandemiyadan keyin o'ylaymanki, juda ham katta ta'sir qiladi va aynan Shimoliy Amerika xalqiga mana shu O'zbekistonga borish uchun qiziqish uyg'otadi. Albatta, ham mas'uliyat, ham imkoniyat. Imkoniyat deganda biz mana shu sayyohlarni jalb qilishimiz yana osonlashadi. Bu sayyohlar bizga ko'proq keladi. Mas'uliyat deganda mana shu sayyohlarni qabul qilganimizdan keyin O'zbekistonda ularni xursand qilib yuborishimiz kerak. Bizga bu uchun yetarli infotuzilmalar bo'lishi kerak. Men uchun bu birinchi navbatda imkoniyat hamda bu qurol men uchun. Sababi men o'zim shaxsan yilda 2-3 marta mana shunday craft tour tashkil qilish bilan ishlayman. Craft tour deganda men endi O'zbekistonda mana juda ham go'zal joylari bor. Binolar, qadimiy joylar, Samarqand, Buxoro, lekin bizni vodiyda Marg'ilon, Rishtonga bular faqat hunarmandchilik ko'rgani keladi. Shuning uchun aynan craft turni maqsadi mana shu hunarmandchilik orqali turizm tashkil qilish. Bunda biz ko'proq muzey, universitet xodimlarini yoki mana shu folk art market a'zolarini, kolleksionerlarni jalb qilgan holda 12tadan 15tagacha bo'lgan guruhlarni jalb qilamiz. Bunda aynan mana shu ular albatta kelgandan keyin keyingi yilga o'z-o'zidan aytishimiz mumkin, Sarafan radio sifatida ular boshqasiga aytib yana yangi shu guruhlar shakllanyapti. Sayyohlar oqimini oshirish uchun yana nimalar qilish zarur? Amerikaliklar bugun O'zbekistonni birinchidan mana shu ekzotik yo'nalish deb biladi. Shu bilan birga endi O'zbekiston Ipak yo'li chorrahasidagi asosiy mamlakat. Bu amerikaliklar hammasi o'sha 1001 kechani
bolaligida o'qigan ekan va mana shu ipak yo'li deganda juda ham bir ertakka tushib qolganda o'zini nima qilyapti? Bizning asosiy muammomiz endi bugungi kunda yangi aviareyslarni tashkil qilish, arzon aviareyslarni tashkil qilish. Endi to'g'ri 12 soatlik o'z Toshkent bilan New Yorkni 12 soatlik reys bog'laydi. Shu bilan birga mana masalan Turkiya orqalimi yoki Yevropa orqalimi amerikaliklarni demak jalb qilish borasida bugun demak ishlarni amalga oshirishimiz kerak bo'ladi, reyslarni yo'lga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana o'tgan oy biz Buxoroga Turkiya havo yo'llari to'g'ridan to'g'ri qatnov qo'ydi. Undan tashqari O'zbekiston havo yo'llari ham Buxoro İstanbul qatnovini qo'ydi. Amerikaliklar uchun bu bir qanaqadir İstanbul bir etap bo'ladigan bo'lsa, yana O'zbekistonni yanada yaqinlashtiradi. Chunki Turkiya bilan demak Amerikani bordi kelgisi yaqinroq. O'zbekiston bilan Turkiyaniki. Mana shu momentlardan biz foydalanib turizmni demak oldinga suradigan bo'lsak, albatta asta-sekinlik bilan bu Amerikadan ham anchagina sayyohni jalb qilishimiz mumkin bo'ladi. Chunki hozirgi kunda asosiy sayyohlar biz G'arbiy Yevropadan. Amerikaliklar foiz bilan olganda juda kam. Men birinchi navbatda aytgan bo'lardim, avia chiptalar narxini tushirish kerak. To'g'risi men bir narsadan xafa bo'ldimki, O'zbekiston havo yo'llarining narxini oldingilarga nisbatan 2 barobar ko'tarib yuborganligi. To'g'ri edi, bu ham qandaydir biznes turi, lekin Turkiya nima uchun turizmda oldinlab ketdi? Sababi bu avia chiptalar narxini keskin tushirgani. Mana o'sha paytda men 2006-2007-yillarda Londonda o'qiganimda 100 funtga Turkiyaga borib kelish biletlari bo'lgan. Lekin bizi O'zbekiston havo yo'llarining shundagi bilet narxi $600 bo'lgan. Yoki hozirgi kunda mana o'zimiz shaxsan $2000 oldim biletni. Juda bu og'irlik qildi. Ochiqratdim, chunki men $900-$1000 olgan paytlarim ham bo'lgan. Endi O'zbekiston havo yo'llariniki $2400-$2700 bo'lib ketibdi. Albatta bu narxni eshitgan turist kelmaydi. Buni qanchaga kerak? $800-$900-$1000 atrofida qilsa turizm ko'payadi. Lekin shuni foydasini, ya'ni shuni zararini, aviakompaniya zararini boshqa tomondan qoplab berish mumkin-ku. Mana shunda qanday mexanizmlarni yo'lga solishimiz kerak. Faqatgina aviakompaniya o'zini foydasini o'ylab narxini balandlashtirib tursa turizm bo'lmaydi. Va bu albatta bizning hunarmandlarga ham aytish mumkin, sayohatga juda ham bog'liq. Sayoh qancha ko'p bo'lsa, shuncha bizning ishimiz ham rivojlanadi, ishimizning unumi bo'ladi. Pandemiya bizni shu narsani ko'rsatib qo'ydi, juda ko'pchilik aytdingiz, tashab ketdi, hozir haligacha qaytmaganlar bor. Endi Rossiyaga ishga ketganlar ham bor buning ichida, yoki boshqa savdo sohasiga o'tib ketganlar ham bor. Shuning uchun turizmni rivojlantirish kerak. Ko'proq turist kelish uchun albatta mana bizda endi aytish mumkin, har xil low coster kompaniyalar ham sekin tashrif kelyapti, ya'ni Dubai kompaniyalari, Hindiston kompaniyalari. Buni shunday kompaniyalarni ko'paytirish kerak. Amerikadan ayniqsa olib borish uchun. Eski obidalarni yaxshi unaqalar saqlash kerak. Shuning uchun turistlar ko'p keladi nasib bo'lsa. 60% ipak, 40% mahalliy paxta ipidan. Santa Fe xalqaro yarmarkasi o'zbekistonlik qatnashchilari Nyu-Yorkdagi vatandoshlar bilan ham uchrashdi. Bu haqda maxsus reportajimizda alohida hikoya qilamiz. Amerika ovozi uchun Nyu-Yorkdan Soleh Yahyoyev. Mahalliy yo'sa binomizga taklif qildik.